Hozirgi kunda korrupsiyaga qarshi kurashish har bir tashkilot oldida turgan muhim vazifa. Bunda mutaxassislarni o'qitish ayni muddao. Bu borada yaxshi natijalarga erishayotgan tashkilotlar ham bor. Xususan, O'zsanoat qurilish banki tomonidan 4000 dan ziyod xodimlari uchun korrupsiyaga qarshi kurashish menejment tizimi talablari bo'yicha seminar va treninglar tashkil etish va ularni test sinovlaridan o'tkazish yo'lga qo'yilgan. Shuningdek, bank tizimidagi barcha xodimlar korrupsiyaga qarshi kurashish siyosatiga muvofiqlik deklaratsiyasini qabul qilishgan. U manfaatlar to'qnashuvini boshqarish to'g'risidagi nizom talablariga muvofiqligini tahlil etishga xizmat qiladi. Bankning korrupsiyaga qarshi kurashishda yaxshigina tajriba orttirganini sezish qiyin emas. Bu esa boshqa bank vakillari bilan o'zaro tajriba almashish kerakligini ko'rsatadi. O'zsanoat qurilish bank mas'ullari tomonidan ana shunday maqsadga xizmat qiladigan seminar tashkil etildi. Dastlab huquqni muhofaza qilish akademiyasi vakillari so'z olib, sohada manfaatlar to'qnashuviga yo'l qo'ymaslik masalalariga to'xtalishdi. Shu bilan birga huquqbuzarliklar sodir etilsa ko'riladigan choralar haqida yig'ilganlarga ma'lumot berildi. Qolaversa, tadbirda prezident qarori asosida tijorat banklarida yo'lga qo'yilgan ichki nazorat tuzilmalari ijobiy natijalar berayotgani ta'kidlandi. Ya'ni bular tufayli korrupsion holatlarning oldi olinmoqda. Tizim joriy etilgani ortidan banklar reyting baholanib kelinyapti. Reyting baholash tizimimizda demak 5 ta yo'nalish bo'yicha 29 ta indikator bo'yicha amalga oshiriladi. Demak, bevosita sanoat qurilish banki kelsak, sanoat qurilish banki deyarli barcha yo'nalishlarda yuqori ko'rsatkichlarga ega bo'ldi. Men bu yo'nalishga keladigan bo'lsak, bu demak o'sha birinchi yo'nalishimizda tashkilotda shu ichki idoraviy hujjatlarni qabul qilganligi, korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha mexanizm bilan joriy etilganligi bo'ldi. Mutaxassisning qo'shimcha qilishicha, reyting tuzilayotganda tashkilot rahbarining tashabbuskorligi ham inobatga olinadi. Seminar davomida O'zsanoat qurilish bank mas'ullari o'zining xalqaro standartlarga asoslangan antikorrupsion tizimi haqida ma'lumot berdi. Bunga ko'ra, noqonuniy faoliyat bo'yicha axborot yetkazadigan compliance ishonch liniyalari ishga tushirilib, bankning barcha hududiy tarmoqlarida samarali ishlab kelmoqda. Ularning natijasi o'laroq bank birinchilardan bo'lib korrupsiyaga qarshi kurashish menejment endida xalqaro sertifikat olishga erishdi. Bundan tashqari, O'zsanoat qurilish banki aksiyadorlik tijorat banki 2022 yilda korrupsiyaga qarshi kurash faoliyati ijobiy deb topilib, 91 ballik qayd etdi hamda yaxshi tashkilot sifatida baholandi. E'tiborlisi, seminarda boshqa tijorat bank vakillari ham qatnashib, mavzu bo'yicha o'zaro tajriba almashishdi. Kelgusi yilda amalga oshiriladigan istiqbolli rejalar muhokama etildi. Ma'lumot uchun, O'zsanoat qurilish bankda ishga yangi qabul qilingan xodimlar korrupsiyaga qarshi kurashish tizimi talablari bo'yicha o'qitiladi.